Oltin guli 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 guli. Oltin guli guli guli. Ha, Zulpa, tezroq gapir, halol mehnatdaman. Siz ham erkakka o'xshab uyga 2000 3000 dollar ko'tarib kelingchi. Duo qilib o'tir bo'lmasa, halolidan bersin deb lo'g'it pul ko'tarib kelaman bugun. Ishimni barakasini bersin. Yo, pirim! Ye, onangni emgir, turgan mashinani urdi. O it, nima qilyapsan? Assalomu alaykum akajon, ming bir ko'rmay qoldim. Kreditdaydi mashinam. Qilib beraman jon aka. Gay chaqiraman. Gay pay qilmang. Oy, yuragim mazam bo'lmayapti. Akajon, suv beray sizga. Voy, o'l. Yangi qidirib olmasanmi hali? Yuragim. Akajon, insonmiz, mashina iching. Jon aka. Olib berasan. Olib beraman. Olib berasan, ha? Olib beraman hammasini, iching. Uf. Nima bu? Aroqmi? Hushlaychi. Ichib haydabsiz-da. O'zbekistonda ichib haydash mumkin emas, jon aka. Hozir gayiga qilaman, gay chaqiraman. Bo'l, kelishamiz. Qilib berasizmi? Ha. Labz labz-da. Gayidan teparog'iga chiqib qo'ying. Allo. Zulpa, bozorda yangi Cobalt qancha turadi? Bo'lmasam ichib haydagan shopirga necha yil qamoq jazosi berilarkin-a? Aka, qilmang. Qilib beraman o'zim. Yo'q, Qilib beraman. alkash. Jon aka, qilib beraman, iltimos.